qalin vassamiz chiqqan. Buni teng yarimi murla taxtalar buni. Strapilarga sal yaramaganini shunday vassaga qo'yib yuborilgan. Vassa oladigan odam murlat olmasa bo'laveradi. Tunugan nima ustunlar tagiga mashalar hammasi strapilar bo'ladi. Hammasi murlat yarim. 156 kilo vassa olmashdi. Kimga zarar bo'lsa, nima qilaverasizlar? Shularni olganman. Hammasi taxta. Havoza qilgani ham ishlayveradi bu taxtalar. Hamma shunaqa. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Stoykan tagiga olishdi, monolit tagiga. Uzun 4 metrlik 15 mingdan bo'ldi. Chorqara strapilar 150 ta. Narx 47 ming so'mdan. Hamma shunaqa bir xil chiqyapti. Shundan 150 ta pullaymiz. Strapilarimiz yuklab berdik, mana hammasi chorqara bo'ldi. Sizlar ham kelaverasizlar bemalol. Yana serob strapilar, burus, to'sinlardan serob bemalol kelaverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Ertalabdan beri shu 2-3 pritsepimiz 50 ta strapilar 500 metr reka berganmiz. Strapilarimiz 11 ga 4 95 mingdan bo'ldi, rekamiz 7 ming so'mdan bo'ldi. Shu yarimga 4,5 reka. Holatlari yaxshi hozir. Mana strapilar ashdan yukladik. Xudo xolasa, to'sin, murlat, vassani ham zo'g'ri ketdi. Ko'rasizlar hozir. Mana 15 ming so'mdan garbil vassani hammasini berdik. O'tgan safar chimyonga ustaga olib borib berdik, yo'lkira qilib, ichida qilib 200 kvadrat. Buni hammasi keyin 7 ga 13, 15 aralash mash qatordan 45 ta qilib berdik. Bundan ham qo'shib berdik mana. Pulini bonus qilib usta klientlarga 70 ming so'mdan berdik. Keyin sarrob, tortqi, chorqira murlatlar qilib hammasidan qilib berganmiz. Hozir mashinani to'ldirib beramiz, o'zingizdan ko'rasizlar. Videolarimizga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Birinchi reysga shular yuklab beramiz, ikkinchisiga qolgan yuklar sig'dirish harakat qilamiz. 2 reys bo'lyapti. Strapilar ekala yuklab bo'lindi. Birinchi reys yuklab bo'ldi, hozir ikkinchi reysga vassa, murlat, ustunlari qolyapti. Xudo xolasa, like bosib turasizlar. Ha, shopir o'zlari keladilar ikkinchi reysga. Jo'nataveramiz. Mana 500 metr reka, strapilar 50 ta qilib buruslar jicha arzonroq bo'ldi. Jichadan afzori bor. Buni hech qanaqa ziyon joyi yo'q. To'singa salroq qilib olishadi. 70 mingga arzon bo'ldi. Yana serob buruslarimizdan. Xudo xolasa bugun fura qo'yilsa 6 to'sin, 6 sarroblar hammasi yuklanib ketadi. Ularni ham videosini qo'yib beraman. Bemalol kelaverasizlar. Ikkinchi reysimizga 3 burus, murlat, keyin vassa, ustunlar qolyapti. İkinci resim başlandı. Vassamizga navbat keldi. Kashshay tortqi, mana ustunlar berildi. Endi vassaga navbat keldi. Vassaning holati yaxshi edi. 4 metrgacha bo'ladi. Ichida uloqlari bir-biriga o'tkazib yuborilgan bo'ladi. Telefon nomerlarini chiqarib beraman, bemalol telefon qilib kelaverasizlar. Vassalarimiz yuklab bo'lindi. Bitta baylasizmi? Ha, bitta baylayman. Sizlar qachonlardir kim nimadir birdagi holatda shunday
Furamizga tera yuklaganmiz. Xudo xolasa ertaga ikkinchi reysi ham bor. Keyin strapila berganmiz 70 ta 600 metr reka. Strapila 10 to'rli 115 mingdan bo'ldi. 32 10 to'rli 6 metrli. Rekasi 7200 so'mdan bo'ldi. Bular ustiga sarrob, murullat, brus hamma kashaylar bilan to'ldirib beramiz hozir. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Xudo xolasa to'sinlarimiz ham yuklab bo'lay deb qoldik. Telefon nomerlarini chiqarib beramiz. Telefon qilib kelinglar. Sizlarga mana shunday furalar to'ldirib berib turaylik. Bemalol ko'rasiz. Nomerlarimiz bor. Like bosib turinglar videolarga. Ana bir mashina olib chiqadimi? Ben oldim, beyazını ham olayım, ben oldim. 115 mingdan. Usta mana olgan ustakalar 115 mingdan berdi. Rostdan ham mana rostdan bo'lyapti bu 115 ming so'mdan optim narxda. 120 ming dedi 70 talik uchun o'tib berdik. Xudo xolasa bunda bitta ham garbil, avzor yo'q bo'lmaydi. Hammasi toza bo'ladi masalan, garbil bo'lmaydi. 6 metr uzuni, 10 to'rli. Hozir bunga 600 metr reka, keyin ustunlar. Xudo xolasa furamiz ham to'lib qoldi. Mana shu furada qilib berib turamiz, kelaverasizlar. To'sinlar hammasi zo'r. Ertaga ikkinchi furaga 6 rad yuklaymiz o'sha. Yaxshi 6 metrli, 4,5 metrlilar bor. Ertagalikka qoladi shekilli endi. Sizga sabab qilib telefon qilaman, yo'lda bo'lib, o'tdim, o'tmadim. Yo arabodangizni Maqlasiz. Yo'lda qolib ketsa, orqasidan Monalarga ham yuklab bo'ldik, ustun sarroflargacha hammasini. Xudo xolasa shiprlar ham. Usta rozi bo'linglar. Keyin safar ham kelaverasiz. Keyin yana Isuzu'larimiz bor, xudo xolasa kelaverasizlar. Sizlarga mana mashina qilib kelsalaring. Hozir hamma yo'g'imiz bor, ulgib qolinglar. Xudo xolasa yana Farg'ona yuk chiqarib yuryapmiz. To'sin 21 dona 4,5 metrli ro'paradan olinyapti. Nurlat yana, keyin Vasta 100 kvadrat. Hozir videoda oxirigacha ko'rasiz, to'ldirib chiqarib yuboramiz. Bugun mana 10% yuklab boryapmiz. Furalarga qo'shib ko'rib turaverasizlar hozir. Vastamizga ham yuklab bo'ldik. To'sin Nurlat qilib yuklab bo'ldik. Bemalol kelaverasizlar. Kechgacha yana bir ikkita yuklab bo'lsa, uni ham video qilib qo'shib beraman. Narx-navolarni ham kommentariyada yozaverasizlar. Tugash bilan yangi yuklarimiz seroq, xudo xolasa. Ikkita 3 ta mana shunday mashinalar chiqib turadi. Zakadokalarimiz seroq. Tugab bo'lmaydi, xudo xolasa bilan yana furalarimiz seroq. To'kavering uka. Abdurahmon o'zimizga ham. Abdurahmonga like bosib qo'yasizlar bitta. Xudo xolasa o'zlarini mashinalarini ham kelib olib ketishyapti. Bugun furalarimiz seroq, 3 ta furalar bor. To'sinlar terib, mana shu zo'rlarni terib to'ldirib qo'yamiz. Kelaverasizlar xudo xolasa. Ertaga ikkita furamiz bor, ularni ham o'rnini qilib beraman. Xudo xolasa 4 to'sin berdik. 4 to'sinlar narxi 75 mingdan bo'ldi. 17 dona Fayzoboddan chiqishgan klientlarimiz 4 metrli.
qolgan akalarimiz shu yerda. Ko'rib turishibdi. To'sinlar holati yaxshi edi. Bugun mana ko'ryapsizlar, bugun 11-12 pritseplar. Sergi qo'ygan to'sinlar. Kelaverasizlar, like bosib qo'yinglar videolarimizga. O'zingizdan ehtiyot qilinglar.